Maymana shahridagi sport markazi. Bu yerda nafaqat yoshlar, balki keksa onaxonlar ham jismoniy tarbiya bilan shug'ullanishmoqda. Maqsad biror musobaqada bellashish emas, balki tan salomatligini ta'minlashdir. Markaz murabbiysi ham ayol kishi. Darimiz biz bor edik, tek vazimiz ko'proq edi, shuni kamitgani keldik. Qanday foyda qilyaptimi? Olib xila foyda qildi, xila vazimiz kam edi. Yaxshi, siyatimiz yaxshi. Sport markazi mas'uliga ko'ra, Maymanada jismoniy tarbiya bilan shug'ullanuvchi ayollar soni borgan sari ortmoqda. Qariyb 35 ta shogirdim bor. Ular bu yerda sport qilishadi. Xotin-qizlar sog'lom bo'lishlari uchun qulay sharoit yaratganmiz. Maymanada bir qator oilalar bu markaz faoliyatiga qarshi bo'lsa ham, umuman olganda ayollarning sportga qiziqishi katta. Mana bu esa Maymana parki. Markaz va park orasi juda yaqin. Ammo ko'plar hali ham parkda mashq bajarishni ma'qul ko'rishadi. Parkdagi ayollar ko'plari biz bilan gaplashishga rozi bo'lishmadi. Ammo ulardan biri ayollarga hamon sport sohasidagi sharoitlar yetarli emasligini ma'lum qiladi. Davlatdan bizlar tilaymizki, bir joy bo'lsa, bo'lsa, bizlar bepul biz, nima biz va xizmat aynali bir arzish qilsa. Ana shuncha bizlar xohish qilamanki, davlatdan ana bir narsa bizlarga ko'mak qilsa, verga bir port tuzalsa, royagon bo'lsa. Royagon bo'lsa bizlar kelamiz. Bizlarni bir tamiz pulimiz bo'lsa, bir tamiz pulimiz yo'q. Bu yer Maymana baladiyasi porki. Bu yerga har kuni ertalab uzoq yaqin hududdan o'nlab ayol kelib sport mashq qilishadi. Ammo murabbisiz va sport jihozi bo'lmasdan ular bu mashqlarni davom ettiradi. Faryob sport idorasi mas'ullari ayollar uchun imkon qadar sharoitlar yaratib berishga urinayotganlarini aytishadi. Idoriy varzish 24 yirib zamin Turpoxtun oyasidan sotib olibdi, shaxsiy zaminladi u. O'rga bir kompleks varzish tuzaladi ki bir gimnoziyum, banomi gimnoziyum banuvon dar nazar olibdi. Hozir Faryob markazi Maymana shahrida ayollar uchun ikkita sport markazi faoliyat qiladi. Afg'oniston so'nggi 17 yil ichida sport sohasida ham ilgariladi. Ammo Faryob kabi chekka viloyatlarda ayollarning bu sohaga ishtiroki hali hamon kam ko'zga tashlanadi. Shafi Begog'li, BBC Maymana.